Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Sherjon askarlikdan telba bo'lib qaytdi. Boshiga nimadir urilgan, deyishdi qo'shnilar. Yo'q, parashuti ochilmay qopdi. Unday emas. U kimningdir ishqida kuygan edi. Dedi bo'ldi. Chin sababini hech kim bilmadi. Sherjonni o'zi aytmadi. Hol so'ragan odamga tirjayib qarab turaverdi. Hech qachon gapirmadi. Ona kuydi. Yondi, ko'nikdi. To'ng'ichimning peshonasi shu ekan. Unga asragan sandiq to'la sarpolarim ukasiga nasib ekan. Sherjonimga baribir birov qizini bermaydi. Ha, bermas edi. Oyog'imi, qo'limi nogiron bo'lganida ham uylab qo'yishardi. Tegirmonchining oqsoq qizi bor edi. Olim ma'limning kenjasining ko'zi g'ilay chiqdi. Momo ularga umid bilan og'iz soldi. Mulzam bo'lib qaytdi. Hatto qishloq go'rkovining mahov qiziga da bordi. Ko'nishmadi. Esi oqqan o'g'ilga birov xotin bo'lmadi. Chinda, bolalar jinni, jinni deb ermak qilishi bejizmasdi. Sherjonning aqli yosh go'dakchalik ham ishlamadi. Ilgari qanday yigit edi? Hammaning esida bor. Hatto raisning xotini qizimni beraman deb shama qilardi. Ko'kdan, sipo aql xushli Sherjon esa birovni yoqtirardi. Askarlikdan qaytib olamga aytaman deb ko'ngliga tukkandi. Aytish nasib etmadi. U qizni tugul o'zligini unutdi. Bari telba teskari bo'ldi. Yolg'iz maysaragina akasining tentakligini tan olmadi. U bilan xuddi avvalgidek gaplashdi. G'amxo'rligini qo'ymadi. Maktabdan qaytishi bilan u akasi huzuriga chopdi. Unga o'tgan kunlaridan voqealar so'zladi. Aka jim o'tirdi. Eshitdi, ammo anglamadi. Qo'li bilan og'ziga imo qildi. Ovqat so'radi. Kutilgan to'y boshlandi. Sherjonning ukasi Bekjon kuyov bo'ladigan bo'ldi. Onasi ko'zlay-ko'zlay qishloqda dong'i chiqqan chevarning qiziga sovchi qo'ydi. Ammo akasining kasri ukaga ham urarkan. Chevar momoning hurmatini joyiga qo'ydi, lekin ko'nmadi. Nazarida qizining jinni qaynoqa xizmatida bo'lishini istamadi. Biroq sal vaqt o'tib, maysara gap keltirdi. Ona, Muhira opamnikiga yana boring. Nega qizim? Muhira opamning o'zi aytdi. Maktab bog'ida uchratib sekingina aytdi. Momoning ko'zlari porladi. Ertasiga to'rtta patirni dasturxonga o'rab, boshiga qo'ydi-yu, yangi kovushini elchilikka sudradi. Yirtilsin-a, yirtilsin, dedi yuragi quvonib. Chevar bo'shashibgina rozi bo'ldi. Patir sindirildi. Momo sezdi. Demak, Bekjon va Muhiraning ko'zi ko'ziga avvaldan tushgan. Bejiz shu xonadonni ko'ngli tortib kelmagan ekan. Muhira ham suluv qizdi. Esli, hayoli. Momoni ko'cha-ko'yda ko'rganda qizarib, past ovozda salom berishi bejiz bo'lmagan. Ko'ndirgan, uydagilarni ko'ndirgan. Chevar hali hech kimga tikmagan liboslari bilan farzandini uzatdi. Birovga ko'rsatmagan matolari bilan yakka qizini kuyovga berdi. Hech kim kiymagan zar choponlarni Bekjon egniga ildi. Sherjon to'yni buzmasin deyishdi. Kelin tarafning ko'ngli alag'da bo'lmasin deyishdi. Uni to'yxonadan uzoqqa eltishdi. Maysara to'yning yarmida qochdi. Dashtdagi kulbaga shoshdi. Akasini yolg'izlatmadi. Qand qurs, palovdan Sherjonning og'ziga tutdi. Aka, biznikida to'y bo'lyapti. Haligi Muhira opam bor-ku, maktabdagi eng chiroyli qiz edi. Endi kelin opam bo'ladi. Hamma sinfdoshlarim havas bilan qaraydi. Tongda ro'molcha olaman. Sizga ham olaman. Undan atir hidi keladi. Sherjon pinakka ketgandi. Chindan kelin salomda maysara birinchilardan bo'lib, kelin qo'lidan kashtali dastromol oldi. Suyunib yuziga bosdi. Kelin yana bitta tutqazdi. Katta akangizga. Muhira opas farosatli, so'ramasidan berdi. Maysara yugurib dashtga ketdi. Guldor kashtali ro'molchani akasining yuzlariga bosdi. Mayin, mayin. Sherjon jilmaydi. Qiziqsinib ro'molchani ochdi. Tikildi, tikildi.
Maysara o'rtoqlariga maqtanish uchun yana qishloqqa chopdi. Sherjon ro'molcha chetidagi yozuvlarga tikilib qolaverdi. O'qishni bilmadi. Qizil ip bilan tikilgan bitiklarini anglamadi. Mohira kelin bir kelin bo'ldi. Momoning qo'li sovuq suv ko'rmadi. Maysaraga da uyda ish qolmadi. Bekjon baxtni tuydi. Sherjon ham qarovsiz qolmadi. Ko'ylaklari toza, dazmollangan bo'ldi. Soch-soqoli olingan bo'ldi. Och nahor qolib ketmadi. Momo, Maysarani uzatsam, o'zim ham oyog'imni bemalol uzataman. Armonsiz ketaman deb xayol qildi. Sherjonni keliniga ishondi. Bekjon biroz toshbag'ir, ammo Mohira unday emas. U tirik ekan, o'g'li xor bo'lmaydi. Maysara maktabni tugatishi bilan sovchi keldi. Momo tanladi. Qizi bosh egdi. Uchrashuv belgilandi. Maysara yuzi upa ko'rmagan, ko'zi qalam ko'rmagan. Qiziqdi. Uchrashuvga xushro'y bo'lib borishni istadi. Kelin opasidan uyaldi. Shu sabab Mohira go'dagini bog'dagi belanchakda allalagan choqxonasiga oyoq bosdi. Tokchadagi pardoz buyumlaridan shosha-pisha yuziga surgan bo'ldi. Keyin chiqqisi kelmadi. Mohiraning xonasi unga azaldan sirli bo'lgan. Ayniqsa kalitli sandiqchasi boshqacha ko'ringan. U bir marta ko'rib qolgandi. Mohira kalitni sholcha ostiga qo'yardi. Maysara beixtiyor sholchani surdi. Kalitni ko'rdi. Derazadan mo'raladi. Kelin opasi o'g'lini uxlatib, daraxtdan olma uzib chelak to'ldirardi. Faqat ko'z tashlayman. U shunday deb sandiqni ochdi. Ich to'la maktub chiqdi. Bilardim. Bekjon akam bilan zimdan sevishganini sezardim. Qizgina ishqiy xatlardan birini qo'liga oldi. Hali xat ushlamagan qo'llari titradi. Duch kelgan satriga ko'z yugurtirdi. Askarlikdan qaytishimiz bilan to'y qilamiz, Mohira. Faqat sen meni kutgin. Yana boshqalarga rozi bo'lmagin. Menga atab ro'molcha tik. Chetida ismimiz yozilgan bo'lsin. Seni o'ylamagan kunim bo'lmadi, Mohi. Oyga tikildim. Senga o'xshamadi. Gullarga boqdim. Senga o'xshamadi. Momoq bulutlar ham boshqacha bo'ldi. Majnuntol sochlari zulfinga teng kelmadi. Mohira, oz qoldi. Uchrashuv onlarini xayolan o'ylab, yuragim gupillaydi. Sen ham meni o'ylarmikansan? Nega bir bora maktub bitmaysan? Kutaman. Sening Sherjoning. Maysaraning ko'zlari tindi. Shosha-pisha boshqa maktublarni ochdi. Barining ostida Sherjon ismi bitilgan bo'ldi. Barchasi otash bo'ldi, olov bo'ldi. Sandiqcha nega yonib kul bo'lmadi bu satrlardan? U vaqtni ham unutib, maktublarga termilib qoldi. Yig'ladi. Siz, Mohira bir sandiqchaga, bir yerga qaradi. Qo'llari bilan etagini g'ijimladi. Maysara u kutganidek g'azab qilmadi. Yo'q, kelin opasini bag'riga bosdi. Maysara jon, o'kirab yubordi Mohira. Mensiz uning holini kechardi. Bu yerga kelmasam bo'lmasdi. Maysara xonadan sirg'alib chiqib, ariq bo'yida oyog'ini suvga tiqib, yosh bolalar bilan o'ynab o'tirgan akasining yelkasiga qo'l bosdi. Akasi guldor ro'molchani ariqqa botirib peshonasiga bosardi. Undan oqayotgan tomchilar ko'z yoshidek yuzidan quyilardi. Akasi bunga kulardi. Yig'layotgan odamdek kulardi. Ro'molcha chetidagi shimi yozuvlari ham yig'lardi. Qizil bo'yoqqa bo'yalib yig'lardi.